Quloqlari og'rib qopti. Ko'ring balzamimizni qanday qilib malham qilishni o'rgatyapman. Mana обработка qilib, quloq atroflariga mana bu yerga bez tushgan. Mana tomoqlari tayi bilan, quloqlarning atrofi bilan обработка qilib, spirt bilan artib olinadi. Mana ichlarigacha artib, mana artib, tepaga qaratgan holatda malhamlarni ham xuddi shunday qilib surtishingiz mumkin. Ichlarini ham artib обработка qilib, mana oldindan tayyorlab qo'yilgan o'g'acheskangiz bo'lsa, buni ham xuddi shunday qilib quloqlarini ichiga ozgina bunday qilib обработка qilib artib olasizda, kirini olasiz. Hamda mana shu ko'ring balzamimizdan yana chayqagan holatda 16 xil narsamizni aralashtiramiz. Buni ichidagi giyohlar aralashadi va mana bunday qilib pishib olganingizdan so'ng quloqning ichiga shunaqangi qilib ozgina masajniy движениялар bilan surtib qo'yiladi. Oqib qolgan quloq uchun ham tampon qilib ichiga qo'yib qo'yishingiz mumkin, atroflariga chizgan holatda. Mana bunday idishchangiz bo'lsa, ozmoz quyib olasizda. Nuqtalariga ham tekkizib qo'yasiz. Mana bu yerlarga bez tushib og'riq beryapti ekan, mana. Bu malhamdan yuzingizga ham surtib tashlashingiz mumkin. Sochlarning tagiga ham shu holatda tarab surtib chiqish mumkin. Keyingi safar sochlarini aralariga surtib, isitmalarni qanday qilib tushirish yo'llarini o'rgataman. Like bosib, bizga podpiska bo'lib qo'ysalaring, har safar yangiliklarni ko'rib borasizlar. Marhamat. Buning ustini ham strech bilan yopib, ro'mol bilan baylab qo'yamiz.